Bu yıl yaz mavsumida bolalarni oromgohlarda sog'lomlashtirish ishlarini tashkil qilish masalasiga jiddiy e'tibor qaratildi. Hisob-kitoblar bo'yicha yoz mavsumi davomida jami 1131 ta oromgohda 297 ming nafardan ziyod bolajonlarni sog'lomlashtirish nazarda tutilgan. Shu kunlarda ularning ko'pchiligi navbatdagi bosqichda maroqli hordiq chiqarishyapti. Xabaringiz bor, Toshkent viloyatidagi Anor bolalar sog'lomlashtirish oromgohi ham Respublika kasaba uyushmalari federatsiyasi tomonidan foydalanishga topshirilgan edi. Bu mavsumda esa bu yerda yosh avlodni kamol toptirishda yangicha mezonlar tatbiq etilib, farzandlarimizning intellektual bilimlarini yuksaltirishga alohida urg'u berildi. Yoz bolalarning sevimli faslidir. Boisi bu fasl ta'til vaqtini mazmunli o'tkazib, maroqli xordiq chiqarish uchun yaxshi imkoniyatdir. Yurtimizda jajji avlod vakillarining sog'lom va ma'nan kamol topishi, har bir kunini sermazmun o'tkazish uchun barcha imkoniyatlar yaratilgan. Mana bu yil ham sog'lomlashtirish oromgohlari minglab bolalarni o'z bag'riga chorladi. Ana shunday dam olish maskanlaridan biri Toshkent viloyatining Bo'stonliq tumanida joylashgan Anor bolalar sog'lomlashtirish oromgohidir. O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasi tomonidan barpo etilib, 2019-yilda foydalanishga topshirilgan ushbu oromgoh 200 o'ringa mo'ljallangan. Sog'lomlashtirish markazida yoshlarning ko'ngilli dam olishlari uchun 65 nafar xodim jalb etilgan. Bugungi kunda aholi, ayniqsa bolalar o'rtasida sportni rivojlantirish bu davlatimiz ijtimoiy siyosatining eng ustuvor yo'nalishlaridan biri bo'lib kelmoqda. O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasi aholini sog'lomlashtirish va madaniyatini yuksaltirish masalasida o'z hissasini qo'shayotgan eng faol tashkilotlardan biri bo'lganligi uchun biz oromgohimizda o'z imkoniyatlarimizni maksimal darajada ishlatishga harakat qilamiz. Oromgohimizda bolalar o'zlari yoqtirgan sport turlarini topishlari uchun barcha sharoitlar yaratilgan. Jumladan futbol, basketbol, voleybol, suzish, raqs, shaxmat, shashka, hatto kamondan o'q otish, skautlik, kibersport to'garaklari ham bor. Kelgusida katta tennis korti qurish niyatimiz ham bor. Agar bizda dam olib ketgan bolajonlar orasidan kelajakda olimpiya chempionlari chiqsa, shu narsaga o'zimizni ozgina hissamizni qo'shganimizni bilsak, shu biz uchun yuksak baxtdir. Anor bolalar sog'lomlashtirish maskanida ham o'g'il-qizlarning intellektual salohiyatlarini oshirishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Kuni kecha ushbu dam olish maskanida bolajonlarning yosh toifalari bo'yicha spartakiada musobaqalari ham o'tkazildi. Futbolni juda yaxshi ko'raman. Futbol menga kuch-quvvat, energiya bag'ishlaydi. O'zbek futbolchilaridan Eldor Shomurodovga havas qilaman. Eldor Shomurodov o'yin texnikasi, taktikalari menga yoqadi. Shuningdek, skautlar bo'yicha bellashuvlar ham tashkil etildi. Bu yangi yo'nalishda jamoalar turli noodatiy estafetalardan o'tdi. Ya'ni turli qiyinchilik darajasidagi to'siqlarni yengib, kamondan o'q otish, arqonga tirmashib chiqish, to'rlarning ichidan tezkorlik bilan yugurish bo'yicha o'zaro kuch sinashdi. Mutaxassislarning fikriga ko'ra, bu kabi musobaqalar o'g'il-qizlarni sog'lom, bardam va baquvvat bo'lib ulg'ayishi bilan birga ularda yangi ko'nikmalarni shakllantirib, jamoada ishlash, bir-birlarini qo'llab-quvvatlashga ham o'rgatadi. Bu oromgoh menga juda ham yoqdi. Chunki bu yerda biz qiziqqan barcha sohalar bilan shug'ullanish uchun sharoitlar bor. Ayniqsa, spartakiada doirasida o'tkazilayotgan sport musobaqalari bizga boshqacha zavq va energiya bermoqda. Bu yerda biz boshqa guruhdagi tengdoshlarimiz bilan do'stona bellashib, o'z kuchimizni, chaqqonligimizni, balki omadimizni ham sinab ko'rdik. Turli mavzularda tashkil etilgan davra suhbatlari, tadbirlar ham bilmaganlarimizni o'rgatishga ko'maklashdi. Ayniqsa, yangi do'stlar orttirganimiz bizni juda quvontirdi. Shuningdek, oromgohda tasviriy san'at, mohir qo'llar, xoreografiya, rassomchilik, biser tikish kabi 10 ga yaqin to'garak mashg'ulotlari orqali bolajonlarga o'zlarini qiziqtirgan yo'nalishlarda saboq beriladi. Shubhasiz, turli xil to'garaklarning faoliyat yuritishi kelajak egalarining tafakkur dunyosini kengaytiradi. Muassasada dam olayotgan bolajonlarning xorijiy tillar va kompyuter texnologiyalari bo'yicha bilimlari va ko'nikmalarini oshirishga ham alohida e'tibor qaratilgan. Biz bu yerda har kuni kompyuter sohasida kelib o'rganishimiz mumkin. Bu yerda Paint World har xil shunga o'xshash dasturlar bor. Dasturlash sohasida ham o'rgatishadi. Kompyuterda yana dam olish uchun o'yinlar ham bor. Bu yerda biz maza qilyapmiz. Dasturlash sohasi hozirgi zamonda eng qiziqarli va eng yaxshi kasb hisoblanadi. Men shuning uchun katta bo'lganimda dasturchi bo'lmoqchiman.
Bundan tashqari bolajonlar uchun mo'ljallangan kutubxonada o'zbek va jahon adabiyotining yorqin namunalari, o'zbek va rus tilidagi she'riy to'plamlar, turli xil yo'nalishdagi qiziqarli kitoblar ham joy olgan. Qiziqishlari olam olam o'g'il-qizlar chin ma'noda yangi O'zbekistonning baxtli farzandlari. Boisi mamlakatimizda jajjavlod vakillarining ta'til vaqtini unumli o'tishini ta'minlash yo'lida ham maxsus rejalar ishlab chiqilgan. Zero bolajonlarni sog'lomlashtirish maqsadida davlat va jamoat tashkilotlari sa'y-harakatlarini uyg'un holda yo'naltirish bo'yicha O'zbekiston tajribasi bugun o'z ijobiy natijalarini bermoqda.